Assalamu alaikum sevimli telekanalının sevimli muhlisleri. Men sevadigan muhlislar. Meni muhlislarim. Gelin sizni kuttirmay. Bugungi mehmonimiz ajoyib aktrisa, ustoz aktrisa, mana opam. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. O'zbek davlat drama teatrining ustoz aktrisasi Dono Boboxonova. Marhamat. Marhamat, xush kelibsiz. Bittada, qalay? Xush kelibsizlar, ustozlar, opa-singillar, hamkasblar. Men o'ylayman, bugun bir chiroylikkina, yaxshigina bir uchrashuv bo'ladi, yaxshi bir eslash bo'ladi. Chunki men uchun ham qadrlik, chunki men ko'z ochib ko'rgan birinchi teatrim, o'sha yerda odam bo'lganman, o'sha teatr, mana shu opalarni ta'sirida. O'shaning uchun men ham birga-birga o'zim ham eslab olaman degan umiddaman. Xursand bo'ldim sizni ko'rib. Ben sizi ancha paytdan beri şu joylarda ko'rish orzuyim bor edi va nihoyat mana qo'lga tushdingiz. Drama aktrisalarini, aktyorlar aktrisalarini taqdiri menga qiziq. Qanaqa qilib Dono Boboxonovaga sen aktrisa bo'lasan deb tepadan qaysi payt solgan, nima bo'lgan? Juda qiyin savol de. Men o'ylan juda oson savol deb o'yladim. Yo. Birinchidan men Romana Germanskiy kirganman, o'qishganman, aktrisa bo'laman demaganman. Ha, shuna shoya. Yoshligimdan balet bilan shug'ullanganman, hali ham ta'sirim bor. Yoshim katta ekan, 6 yoshda 6-chi sinfda borib to'nam, 3-chi sinfda olar ekan. Так что, lekin protsentka Levin tanisayla esilida bor, ustozlarimiz. Ularda albatta qatnashganman. Ivan Matveyevich. Ivan Matveyevich, tanisan Ivan Matveyevich, ajoyib inson bo'lgan. Sen kichkinadi, men oldiga chiqib qo'yaverardi. Tortib. Ya znaite, xarsha tansiz. Nasvat vaqtda, drizey, men tabiq ochibman, bunaqa qarinavon eplardim xolos. Xo'p, gap menda emas. Shu Roman Germanskiy kirganman, kechki bo'limiga kirib oldim. Kunduzi Xavza teatr bo'lardi oldin, bilardingiz-a, o'sha bizga hozir ishlayotgan joyimizga ishga kirganman, sekretar bo'lib. Zam direktor sekretari bo'lganman. O'shanda To'laka degan To'la Xajjayev degan rejissyor. O'sha odam kelardi-da, men mashinkada pichat qilsam, shunda qo'limda yur-yur qizim deb olib ketardilar-da. O'sha paytda ular Massera degan spektakl repetitsiya qilgan ekanlar. Anaqada teatrda. Endi tasavvur qiling. Tutpani qo'yvor meni, ko'kraklarim sutga to'lgan, men yum-yum yig'layman. Oldimga keladi, qaraydi demagi, yana ketadi demagi. Men oldimga kelib qarayapti desam, u spektaklini endi tushundim. Tekshirib olardi. Ta'sirini de. O'sha ham balki sabab bo'lgandir. Men o'qiganimda birinchi sessiyani 5 ga topshirganman de, zo'rga kirganman lekin. O'sha paytda ham mayli. Keyin bilan o'qish 5 ga topshirgandan keyin xursand bo'lib, men o'rtog'im teatralni institutda o'qigan, san'at institutida o'qigan Nayla Xuzyanova degan qizim bor edi. O'sha aytdimki, Barujniyga boramizmi? Oldin sker bo'lardi bizni paytimizda, hozir ham xudoga shukr. Barujniy yerdik-da borib, xursandchiligimizdan borsam, men imtihon topshirib olay dedi. Kutdim. Rahim Sayfuddinov degan ustoz bu teatralni. O'sha oldimda o'tyaptilar. Men Glinka ko'chasida edi-yu, san'at institut. O'sha yerda o'tirdim. Nima qilasiz bu yerda dedim. Men aytdim, dugonam poylayapman, hozir biza borib anaqa marojniy yemoqchi biza desam, yurgin qizim, yurgin dedilar. Men o'qimayman bu yerda. Yo'q, ichkariga kirgansan dedilar. Kirsang bo'ldi. O'sha uchun o'ylaymanki, Rahim aka sababchi bo'lgan bo'lsa kerak.
o'sha paytda etyudlar qilayotgan ekan. Men o'tiribman-da, o'sha qilishyapti etyud. Meni o'ylaganimdek bo'lmayapti-da. Men mana qilib o'tirgan bo'lsam kerak edi. Bu yoqda keyin Domla aytdilarki, qani siz ham qilib ko'ring dedi. Yo'q, men bitta o'qimayman desam, yo'q, qilib ko'ring dedilar. Shu meni butun hayotimni boshqa tomonga burvardi. San'at institutiga olib keling, hujjatlaringizni o'tdan ko'chirdim bu yoqqa. Mana aktyor bo'lib yuribman. Xudoga ming qatla shukr. Olim aka, endi men sizdan boshlamoqchiman. Aytar so'zingiz bor. Marhamat. Dona opa deng mana dedilar. Men sizdan bir yosh kattaman, Dona opa deng. Men o'shandan beri Dona opa deng. Bir joyda Dona xon deb qo'ygan bo'lsam kerak edi. Desam, to'xtatib Dona opa deng siz. Men sizdan bir yosh kattaman. Yo, mana Odina G'oziyev bor, hammani bolam dedi. Bizani ham bolam deb o'tib ketganmiz. Bu odamni qilgan ishlari sahnada qilgan ishlarini biz sahnada ko'ramiz. Uni sahnadan tashqarida ish qilgan ishlarini repetitsiya paytidagini ko'rsangiz, uni ham bir kinoga olib borib haliga institutda borib shu bolalarga dars berib ko'rsatish mumkin-da. Shunaqa ishlaydi. Eng asosiy bu odamni men bilganim o teatrni beqiyos sevadi. Juda ham qattiq sevadi. Teatrni sevadi deb hammani aytish mumkin. U teatrda ishlaganlarni hammasini teatrni sevadi, bo'lmasa bu yerda ishlamaydi, nima qilib yuribdi, bo'lmasa emas. Lekin bu odamni sevgisi shu kasbiga, shu teatrga menimcha butun uni bir qiyoslab bo'lmaydi, boshqacharoq butunga. Juda ham undan mana shu hayotini hammasini shunga bergan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yana bitta xislati mana shu yonidagi odamlarni kim bo'lsin, yosh bo'lsin, katta bo'lmasin, qilgan ishlarini o'zini qilgan ishlari yaxshi ishni bo'lsa, xuddi o'zi qilgandek quvonadi. Quvonadi shu, xuddi o'zi bajargandek quvonadi shu narsa. Bu hammada ham bu xislat bo'lavermaydi. Yo'q, o'zi mardlik bu. Ha, o'zi san'atkorning o'zi jinday egoist bo'ladi. Sen menga yeta olmaysan deb turadi ishida. Men sendan sal ustunroqman, men sendan kam emasman deb turadi ichida, o'zi tilida aytmasa ham aytadi. Lekin bu odam har bitta yoshni o'zidan yoshlar bo'lsa ham qilgan ishini shunaqa quvonib qabul qiladi, shunaqa quvonib gapiradi. Men shunga qarab hayron qolaman. Oxiri Madara men Juliyetta bilan ishladim. O'zasida bu pyesada mana shu enaga bilan mana Lorenzo degani bor, shuning roli Romeo Juliettadan ham qiyinroq. Romeo Juliettani qo'yaman degan rejissyorlar albatta shu ikkita qahramonini axtaradi, lekin undan keyin, undan oldin ana shu ikkita rolni enaga bilan Lorenzoni kim o'ynadi teatr deb shuni axtaradi. Shuni nima Dona opa bilan ishladim. Bilasizmi? Katta tajribaga ega bo'lgan aktrisa. Uni hech narsa qo'rqmasligi mumkin. Men rolimni bilaman deyish mumkin. Bilaman, men bering, menga vazifangizni bering, men shuni bajarib beraman deyish mumkin. Lekin vujudi bilan qaltiraydi. Qila olamanmikin deb qaltiraydi. Men shuni bilmayman dedi. Uncha-munchasi bilaman dedi. Voy, aka, to'xtab turing, rejissyor bo'lsangiz, men ham bilaman shuni deydi. U bilmaydi. O'sha yerda o'rganadi. O'sha yerda ijod qiladi. O'sha yerda qaltiraydi. O'sha yerda esidan chiqaradi. Rejissyorga topshiradi. Bir necha marta qo'lidan kelmaganicha nimahli hayajonidan so'zlari boshqara esidan chiqib qizarib ketadi. Pastdan turib men unga bir nima bersam, haliga zamichaniya bersam, to'xtab qolib men dedimki, mendan hayiqyapti deb oldiga chiqib qo'ltiqlab boshlarini qo'ldiga olib yaxshilikcha tushunaman Donapa deb tushuntirgan bo'lganimda ham shu ichidagi mana shu hayajon turadi. Nimadan u? Bu mana shu kasbiga bo'lgan masadan. Men hayron qolaman bu odamni qilgan ishidan. Hayron qolaman shu natijaga erishishidan. Keyin natijasi juda baland bo'ladi. Har safar chunki u yangitdan o'rgandi. Shu rolni olgan bo'lsa yangitdan men hech narsani bilmayman. Hozirgina men shu odamga kelganman deb o'rganadi va shuni qiladi. Shuning uchun afsonaviy bu odam. O'zining ijro uslubi bor. O'zining manerasi bor.
Hatta gapirish manerasi ham. Uni uchun so'zlar gap nimasi bor? Uni hech kim hech qayerda. Men aytamanki, hamma spektakllar, hamma rollarda qaytarilaveradimi shu deb aytsam, mutlaqo qaytarilmaydi. O'sha o'zini mana shu uslubi har safar har rolida o'zini kerakli joyiga borib topadi va uni albatta shu rolini bir chiroyli bir joyiga aylanadi bu. Dona opa men siz bilan ishlayotganimda siz bilan bitta joyda bir teatrda ishlayotganimdan xursandman. Minnatdorman taqdirimdan minnatdorman. Omon bo'ling opajon. Qaray qanday qanday maza, qanday yaxshi. Maza mı? Madina opa, xush kelibsiz. Men buguncha sizni men bugun tanimadim. Uncha chiroyli bo'lib ketdingiz. Anlardan taqib hay-haylan taqib olibsiz desam, ha, o'rtog'imni ko'rsatuviga dediz. To'g'rimi? Siz bugun Oqibatova, Oqibat, Oqibatovna. Rahmat. Rahmat. Ja gapirib qo'ysan de, Farhod. Endi menga gapirishcha qiyin. Hadib maqtasam ham bo'lmaydi. U o'tgan gal meni yomonlagan edi. Yomonlama. Ha, Farhod, esingdami? Sen sezmading o'shanda. Men juda qattiq xafa. Men sezmayman. 54 yildan beri shu odam bilan, shu qiz bilan muloqot qilaman. Bir-birimizga chidab kelyapmiz. Chidamiz. Qoyil, menga ham qoyil, unga ham qoyil. Birinchidan dono anaqa befarq odam emas. Bo'ladi, odamlar bez bo'ladi bir xil. O'ldimi, qoldimi, bas. Yo, u hamma narsaga aralashish kerak, hammaga. Dono desam, "Нет, жизнь прекрасна, почему так?" Почему так деді? А сәнге нема? Сәнге нема? Неге? Ма индамасам, сән индамасам, нема болады деді. Гогада жақырым шықады кейін гогада етамен ке. Шынақы адамлы болмаса, бұ хайатты нема қызығы бар. Коллективді нема қызығы бар. Бір нәрсе болса, дана білсе болды, албатта мәліс болады. Yig'ilamiz, gaplashamiz, kattalar. Biz qarab turamizmi deydi. Bu remontga ham aralashadi, teatr repertuariga ham aralashadi. Siqiladi. Nimaga bu artist bu bugun keldi, bugun kelmadi? Почему? Где дублёр deydi. Buni o'ynamaydi, bu rostdan chiqadi ichida. Chunki hayoti shu. Hayoti shu. Navaraligi ham bo'ldi, o'zi bilan o'zi ovora bo'ldi, baribir navaradan ham chiqadi. Dacha olib berdi, dacha bor, dachada bor yerni kovlasang-chi, nima qilasan? Hadi teatr, teatr deb deyman. Shunaqa tsaydaki, "Нет, Мадинка, это надо, bizani eslab qolish kerak bo'ladi" deydi. De, menga turtki beradi. Dono, mana shu yo'lingdan hech ham qaytmagin. Sog' bo'lgin. Kurash davom etsin. Bir umr kurashingdan toliqmagin. Sog'lik salomatlik senga o'rtoq. Rahmat. Go'payda shu teatrga borgim kelib ketadi. Mana Elora ham yerda ishlayaptilar, mani meni laqab qo'ygan odam. Bu mehrli odam. Men har doim aytaman, Farhodga yana bir qarich bo'y berganda hammamizni boplardi deb qo'yaman hazillash. Ajdar deb qo'yaman hazillash. Chunki tirmashadi, mana shu yulib oladi-da Farhod. Nasi nima deydi? Elora ham sizni xanjar dermidi? Xanjar, ajdar deb. Farhodjon, o'zi har bir korxonada endi teatrlar deylik. Agar O'zbekistonda 38 ta teatr bo'ladigan bo'lsa, donoga o'xshagani yo'q. O'sha ayol, o'sha aktrisa bizni teatrda ishlaydilar. Ya'ni Donoxon Boboxonova ishlaydilar. Jon kuyarligini kim balinsada yotibdi, kim to'y qilyapti, kimi bolasi o'qishga kira olmagan, hammasidan xabari bor, hammasini yo'qlab chiqishga harakat. O'zi boramasa, borib kelaylik deb turadi. Hamma narsaga aralashadi Donoxon. Donopam, Madinapam aytdilar, bittasi qolib ketdi, u ham bo'lsa teatr plani. Planini ham tashvishini qiladi bu odam. Ha. Donoxon qo'ysangiz, direktor bor. Administrator bor, qilar o'zicha, yo'q, yordam berish kerak dedi. Erinmasdan boradi. Bironta kollej qolmagan Toshkentda. Bironta institut qolmagan. Donoxon kirib kelsa, "Anu qoch, Donoxon kelyapti" dedi. Baribir 100 ta bilet tashab keladi dedi.
Bunaqa odamlar bo'lish kerak. Aslida hammamiz shunaqa bo'lishimiz kerak. Yo, endi bittasiga aralashgandan keyin hammasiga jon kuydirish kerak-da. Albatta. Masalan, meni masalan bitta odam, masalan, bularga o'xshagan jon kuyar odam, "Men bugun faqat choynakka qarayman." demaydi-ku. Nega bunaq turibdi? Nega bunaq xarakter bu? Bunaqa sovest deydi-ku, bunaqalar. Bunaq odamni har bir teatrda kerak. O'zimiz bilamiz hali. Hammamiz aslida o'xshashimiz kerak shu odamga. Lekin biz endi shunaqa ro'y bo'lib qolganmiz hammamiz. O'shaning uchun men Donoxonga Ali dono padimiman, dono xon deyman, chunki bir sababi bo'lgan, bir ayol menga opa opa desam, meni palonchi xon din degan. O'shaning uchun ayollarga o'zimdan sal katta bo'lsa ham xon deb murojaat qilaman. Nimaga mushmagasman? Dono xonni o'zi bir qop yong'oq desak bo'ladi, lekin dono xonni bir qop qovun desa ham bo'ladi. Lop etib gapirib qo'yanlarda keyin uzr deb qolanlar. Bunaqasi yo'q. Gogada urushib talashib qolamiz. Teatrga kirib borsangiz, jimjit bo'lsa, dono opa kelmadimi bugun deysan. Agar dono xon kelgan bo'lsalar, teatr g'imillab turadi, ichidan g'imillab turadi. Madaniyat vazirligini masalan, bir yig'inda madaniyat vazirligidan odam kelib yangi bir narsani aytmoqchi bo'lsa, biz bir kun oldin bilib olamiz Donoxonni hammasini. Hammasini biladi. Qatta qaysi teatrda qanaqa spektakl, kim yaxshi qo'ydi, kim yaxshi o'ynadi, hammasini bilamiz. Biz unaqa televizor ko'rib o'tirmaymiz. Yangiliklarni hammasi mana yangiliklar Donoxonda. Rahmat. Xovasing keladi ba'zida bu ayollik g'ayratiga. Men o'zimdan bilaman-da, Elir aka. Mana Donopaga o'xshagan odam, masalan, uchun men kuyunchak, gapiruvchi, aytuvchi, boshqa bir oy indamay yursa, ya 10 kun, 5 kun hamma hayron bo'ladi. Nima? Men Donopa gapirmayapti deydi. Yaxshi ko'rib qoladi shuni. Undan keyin xafa bo'lmaydi sizdan. Chunki agar siz birinchi teatrga kelib, o'sha kuni gapirib qo'ysangiz, qanaqa bu? Siz endi necha yildan beri to'g'risini gapirib kelgansiz? Sekund yomon ko'rsa ham, keyin o'zini yaxshi bilgan odam darrov tushunadi. Undan keyin siz orqasida yana chiqib, xafa bo'lmadingmisan deb qo'yasiz-ku. O'shalari ketadi, yuvib va sizga o'xshagan odam kerak. Bir umr mana olmakamaysizlar. Butun dunyo teatrlari kerak shunaqa odam. Va bor ham. Ayrim teatrlarda yo'q. Bu yomon. Bo'lish kerak. Har bir teatrda. Keyin kollektiv nomidan yana bitta rahmat etib qo'yishim kerak. O'sha hozir remont masalasini ham dono ham menimcha hammasini to'g'irlayaptilar. Bo'lsin. Ajabmas. Iyunning o'rtasida deb bahada. Qani kollektiv rahmatimizni aytdi. Ajabmas. Teatrimiz remontga tushsa. Rostdan ham remontga aralashyapsiz. Qanaqa qilib? Bitta emas, hamma. Bitta borib qatlanib qo'ydirib, borib yuqoriga chiqib harakat qilib yurgan shu ayol bo'ladi. Ana ofarin. Natija chiqsin. To'g'ri, rahbarlarimiz mana Bahromjon hozir tashab ketdilar teatrimizni, afsuski. Olimjon harakati, birinchi harakat shu teatr remont qilsamidi degan xayoli Bahromda. Hozir ham endi ajab emas, rahbar bo'ldilar. Ajab emas boshlanib ketsa. Ajab emas. 50 yil bo'pti do'st bo'lganimizga. Biror kun yo'qki bir-birimiz bilan gaplashmasak. Endi buni har bitta qilig'i, har bitta gapi prikolda. Men bu bilan yayrab yuraman. Qayerga borsam ham, birga tursak ham, qayerda bo'lsa ham shu kayfiyatimni ko'taradigan insonda bir hozir esimga tushib ketdi, ko'p bular. Agar men hammasini aytib beradigan bo'lsam, bitta ko'rsatuv bo'ladi. Bir parkentga bittasi til nima qildi deb taklif qildi. Opalar dedi, sizlarni juda yaxshi ko'rar ekan. To'yga borib kelinglar dedi. Biz pulga bormaymiz. Bizga pul olmasa ham mayli. Ha, mayli dedi, ona boramiz dedi. Mashina qilib berishdi, davra bordik. O'sha odam endi Husan degan yigit parkentlik. Shunda to'yxonaga bordik, to'xtadi mashinada. Kiradigan bo'ldi. Ke, opa kiring deyishdi. Meni gavdaga qarab katta deb o'yladi deylar. Bu mendan 1-2 yosh katta-yu. Desam, men sendan kattaman dedi. Dedi, kir. İkkalamiz shunday kir eshikka tiqilib qoldik. Mana kichkinagina ekan dedi darvozasi. Chiqdik. Shunda bir balo qilib chiqib, shunday borib o'tirsak, e'lon qo'yishdi deb bizni ko'rgandan keyin. Hozir navbat O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dono Boboxonova deb tamanno bo'lib yuranlar. Hech qachon shoshilmaydilar. Xovliqmaydilar.
sekin çıktı da. Nali esimde bu mikrofonu alıp. Kelinçek ya, kelinçek. Ona bakırı. Bilençek de başladı. Yani daim şunu başladı. Doğdu administrator kızı. Daim kızı göle hep kaldı da ben aldım. Opa, sünnet doyu bu. Sünnet. Dedim, ben barmayayım ben dedim. Ben barmayayım ben aldım. Siz barım sekiyin ayteyin dedim. Dese sonra bardı da. Opa canım sünnet doyu. Dese, ne var ne? İşten kime yürseniz ambalı geldi. Hani bolanın nümasına kıvardı da gengemedi. Gengip koymaydı bu ayağın. İyiydi buna kadar vakilerden şuna kadar köp buladı özüm külüp ölemen. Hemişe menge şu kuvvet verip duradı. Yani bir gün ayettim yani. Dana dedim. Öledigen bu sek dedim. Yani karıp kaldık hem ölüp gidi yaptı. Öledigen bu sek nargı dünyada dedim. Dost savabını vererken dedim. Hiç dedim. Akı ülke, sinirler birmezken, sinem biri sami ortağı dedim. Desem, de. Bir manal öyle olur. Savabın basa yar mı seninki dedim. Ölmeyen demeyin. Her bir tek yapıyor. Gece günü ya bana, ne bileyim bu arası lakı, mükerime durgun boyvanı, yubileye. Şuna kadar maktadı gelip menge, ben özü başım ağırıp yatıyordu. Şırman, takoy yubileye. Takoy yani, vay vazgeçiydin, şuna kadar şuna kadar dedi de, yakşı yakşı mükerempe zor ayol etti dedim. Çünkü faizli bugün, ilahi aman bugün. Başka, hazır havasım gibi git, ayol edeyim şuna kadar bularken de, biz yani ağayla maçtaki kılıp, alayı kılıp, cinleri kılıp, birisi kılıp, ayol edeyim, ben şu, bana parçayana tasavvur kıldım. Hani yarımını aytelme yaptı. Etme deydi. Hamas etiş yok Şahide. Merhamet. Mamura Kemper, Mamura spektakli Mamura Kemper deb o'zi Zaynab Sadriyev uchun spektakl olinadi, to'g'rimi? Ilorakka o'ynaganlar u yerda juda ko'pchilik aktyorlar o'ynagan. Siz ham o'ynagansiz, siz ham o'ynagansiz. To'g'ridir. Rosa o'sha spektakl olinadi, xullas kalom boshqahram biz endi yosh kelgan paytimiz, biz orqada turadigan yosh qizlarni o'ynaymiz. Dona opa spektaklda band edilar. Xullas kalom Zaynab o'ynamadilar, lekin Dilbar opa Ismoilova biz onaxon yetuk aktrisalarimiz bosh qahramon o'ynayaptilar. Bunlar asosiy rollarda Elyor aka, Farhod aka, Afzal aka, Dono opa. Xullas kalom spektakl ketyapti. Biz chopib chiqib turadigan joylarimiz bor. Qizlar yosh edi endi bosh kelgan paytimizda chiqib tursak bir payt Dono opa tish qo'ydirgan ekanlar. Olmaga tish qo'ydirgan ekanlar. Qo'lim ketib qoladi, shunaqa odatlarim bor. Xullas kalom qo'l ishlatmasam gapira olmaymanda. Yani çıkıp gitmedi bari. Xullas kalom, Dono opa tish qo'ydirgan ekan, uchtagina nima deydi? Hali nima qilinmagan ekan, zamaska qilinmagan ekanlar. Xullas biz chiqqan paytda spektaklda Dono opa Elyor aka bilan sizlar kelinglar partnyormi deylar yoki nima bilanmi? Afzal aka bilanmi? Xullas bular bir narsa qattiq gapirganlar, dong etib tishlar otilib ketdilar-da. Lekin ular bildirmasdan o'ynab ketdilar. Bir payt men tushgan joyini ko'rdim endi. Aytaman Dono opaga endi qayta tushgani aytaman deb tursam. Bir payt tomoshabin chiqib ketadi, zal oxiri qolgan. Bir ikkita oxirida nimagadir bitta erkak chiqmay sekinlasha boshladi-da. Keyin Dono opa sekin sahnaga mana bunaqasi galib chiqa boshladi, o'rmalab chiqa boshlasa, hali kishi to'xtang, to'xtang, u yoqda emas, shiz bu yoqqa tushdi dedi. Ichara u ham ko'rgan. Ko'rgan ekan. Shuni aytay deganda, shuni aytay deganda. Mana shunaqa mamnaqib ketadi, u yoqda emas, bu yoqda shiqona dedi. Juda-juda ko'p qiziq voqealar bo'lgan, Dono opajon. İlahim nima deydi? Mana shu hozir do'stlaringiz, mana shogirdlaringiz o'tiribdi. Umringiz uzoq bo'lsin. Eng asosiysi nima bo'lgan taqdirda ham sog'lom bo'lsa inson hamma narsaga erishar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim mana hozir teatr kuyinchagisiz. Dono opa ruscha fikrlaydigan odatlari bor. Chunki ruscha tarbiya olganlar, rus maktabini bitirganlar, ruscha fikrlaydiganlarni o'zi mani quloqdan bir so'z kelsa, bitta apparati bor. Tarjima qilib keyin chiqaradi. Da. O'shani yana bukvalni perevod qiladilar-da. Shunaqa voqealar juda ko'p bo'lgan. So'zma-so'z. Masalan, qaysidir spektakl
bitta avtori Zulfiya Qurolboy qizi edi. O'shani nimasi bo'yicha spektakl qo'ygandik. U payt Sayfiddin Milifovda o'tiribmiz, ko'pchilik mas endi bir ikkita odam, keyin charchagan spektakl repetitsiya tugadida donapa charchab Sayfich aligi avtorni otinmaydi. Как ее? Зульфия. Зульфия мылтык кызы мы да? Деген. Деор гэлла, да? Енді? Дословно. Зульфия Куралбой кызы. А тілеге кеме апты дона пана. Зульфия мылтык кызы мы да? Дегенлары. Халы халы гачам. Эслап күлішамыз ошаны. Кин. Узлар біләнлі. Хато кігенларына қылы, гапырып қойылы да, а я разве не так, я неправильно сказала, да, дейден одадлар ян бар. Иртаги ойнардык. Унда, жуда, алеги, Рахматли Мустафин келіп, иртагилар қойы берады, берарды, дона па, қана қадыр, алеги, Маликан ойнардыз есімда. Русча спектакль еді. Шынақ, алеги, беріліп, chiqib shunaqa so'zlari bor edi. Men malikai zamonman deydigan joylari bor edi. Donoppa chiqib, men malikai zominman deyorganlar. Donoppani bitta sevimli qo'shig'i bor. Juda sevadilar bu qo'shiqni. Agar ijozat bersangiz, hozir marhamat, ijro qilib bersaga. Sog'indim qo'shig'i. Bu spektaklda bir kunlik baxtda o'zlari ham o'ynaganlar. Biz shunaqa bir joy bo'lardi, Donapa erini eslab sog'inadi va shu qo'shiqni ijro qilardik. Sog'indim. Juda sog'indim. Sog'indim. Yaman sağındım, seni sağınsınlar, sen köp sağındı, çara yok barbır, iki halda ham, darya de. Şardı kol kabı dindi fakat ruhin kaldı men bilan hamda afsus sağınçning ha bordur adağı keyin unuttilish bari abastir sog'ingan odamning ko'nglida dog'i sog'intirganga ham oson emasdir sog'ingan odamning ko'nglida dog'i sog'intirganga ham oson emasdi sog'indim juda sog'indim sog'indim yomon sog'indim sog'indim Afarin yaşay Ustoz ham ona ham partnyoram desam bo'ladi. Ular kelganda bulardan biz ham o'rganardik. Otasini qizi spektaklimiz mashhur. Gastrollarga yoki vizlarga borganda birga o'ynab yurganimizda
Yaqinda O'rta Chirchiqda bo'ldik o'zimiz To'ytepada, tug'ilib o'sgan joyimizda. Endi bir qiziq voqea. Don opa, xafomi siz aytib bersam maylimi? Aytib beraveraman. Nima deyman? Grimingni qilgin dedi. Xo'p dedim, grimlarni qo'yib, sekin hamma narsalarni qo'yib, o'zimni bo'yab, sal bular yoshiga yetkizaydi, bo'yab turib. Endi grimyorlarimiz bir xil idishda vazili nimalarni qo'yib qo'yardi-da. Endi Don opa ham mana senga o'xshab yosharay dedi. Yosharib. Xo'p deb mo'ylovlarni qo'yishga tayyorgarlik ko'rib, shunday qilsam. Men buni ochib ustam dedi. Xo'p, nima ekan deb ustozga men ochib berdim. O'zimni bo'yab tursam. Shunday olib. Spirt hidi chiqdimi dedim. Don opa yuzingizni men saqlab qoldim. Don opam kileyni olib shunday surishni boshlagan ekan. Vazilin deb o'ylabdi. İl to'xtang Don opa dedim. Don opa dedi, bu kiley bu dedim. Keling deb artishga yordam berdim. Agar oxirigacha suraverganda nima bo'lardi? Shunday yopishib qolardi-ku. Shuning Don opa hamesha yonimda bo'lganida bizga ustozlar dalda berishadi hamesha. O'sha paytda sog'indim deb turgan bo'lsa kerak. Shunday qolardi. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Shunday ba'zida spektakllarda so'zlari yo mezansenlar esdan chiqib qolsa, shunday improvizatsiya qiladilarki, aslida shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Bu ham katta tajriba, katta bir nimada Romeo Juliet spektaklida birga chiqib kelamiz. Mana urushadilar yana. Svolich nega meni chalg'itding? Nega chalg'ataman? Ikkalamiz so'zlashadigan joyimiz yo'q-ku. Ko'zim sanga tushdi, so'zim esimdan chiqdi. Endi spektakldan keyin olimjon meni urushganda, "Sen men chalg'itdim" degin. Deydilar. Xo'p bo'ladi deyman. Donobajon umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Yashasang dunyoni to'ldirib yasha, g'am anduhlarini o'ldirib yasha. Inson dunyoga kelar bir marta, o'sha insonlik nomingni bildirib yasha deydi. Ilohim, haqiqiy baxt topgan insonlardan birisiz sahnada, hayotda. Mana shu baxt omad sizni hech qachon tark etmasin. O'zi Farhodjon Donoxonga hozir masalan sizga 100 million har oy to'laymiz, teatrdan keting desa 500 million bermaysanmi? Menga o'sha pensiyam yetadi 2 millionim. Ikki dunyo ketmayman deydigan aktrisalardan bittasi bo'ladilar Donoxon. Andijonga gastrolga borganimizda qaytishda Muhammad Yusufni qabriga kirdik-da ziyorat qilib. Chiroyli bo'lib, hamma shunaqangi xursand bo'ldi. Kim xursand bo'ldi? Yani Muhammad Yusufni qavma qarindoshlari eshitgan ekan. Bir avtobus bo'lib tushdik. Tilovat qilib qaytdik-da. Keyin ular shunaqangi xursand bo'lib bizni duo qildi. Boringlarga shukr. Tanijonlar sog' omon bo'lsin. Mana men degan yulduzlar akam tufayli mana xalq taniydi, el taniydi. Lekin shu yerlarga keladi-yu, ammo bir marta shu qabr ziyorat qilmaydi dedi. Xursand bo'ldi, ketyapmiz-da. Bir duo qilinglar, duo qilinglar dedi, duo qildi, jo'natdi. Keyin ularga qarab Don opam shundoq qaradi. Bilasizlarmi, azizlarim, biz aktyorlarimiz och dedi-da. Shunaqangi nima bo'lib ketdi. Don opam haqiqatdan jonkuyar. Umrlari uzoq bo'lsin. Hammani o'yladi. Qorni ochgandi hammani. Albatta vaqt bo'lgandi. O'sha narsani endi umringiz uzoq bo'lsin Don opa. Har doim shunaqangi jonkuyar bo'ling. Biz ochmiz degan. Mana hayron bo'ldim. Anjonda och qoldinglarmi? Umringiz uzoq bo'lsin Don opa. Ziyofat xabarishar bu safar qilmagan. Adolo ob olgan biz. Bola och ham. Avtobus to'la odam. Biz ochmiz degan. Keyin shu gap bo'lgan. Kimga aytyapti? O'sha haligi odamni o'rtada turgan odamga aytaman. Endi bu tashkilotchiliklarida endi. Tashkilot. Muhammad Yusufni qabriga. Yo'q. Dona Boboxonova har doim spektakldan keyin nima ko'radilar mana? Indamay o'tib ketib, ertasi kuni buyoq ketib chaqirib boradilar. Xoh hovlida bo'lsin, xoh kulisda. Sen kecha mamnaqa narsa bo'ldi, bilding-a o'zing? Xato qilding. Endi buyoqga mana shunaqa narsalarni e'tiborga olib ishlagin deb yoki bir arzimagan bir to'g'ri narsa uchun ham har doim mana shu narsang esingda qolsin deb har doim eslatib, men kechagina kelgan bir yosh bola bo'lsam ham, men bilan baravar ishlaydilar.
İloyim, mana shu yerda o'tirgan ustozlarimiz, siz kelolmay qolgan ustozlarimiz hammanglarni yo'linglarni bizga yoshlarga bersin. Rahmat. Donopani men yoshligimdan bilaman. Uyimdagilar ham. Xolam degin? Xolam ham biladi. Ayolim ham biladi, ayolim ham taniydi juda. Bir 5 yil bo'ldi narsa tiktirmoqchi bo'lganingizga haligacha kutadi. Narsa tiktiram, ayolim tikuvchi-da. Boraman tiktiraman Dilshod deyiladi. 6 yilcha bo'ldi-da, shunga haligacha kutadi keladi kelishlarini. Material qolmayapti. Lekin bir keladilar. Donopam, mana hammanglar aytib o'tdinglar, g'amxo'rlar haqiqatda. Donopam kirib keldilar teatrga. Shundoq proxodnida men uchrab qoldim u. Salohiddin, nima hojatxonada lampochka yo'q? Nimaga? Ya donopa uzr bilmay qoldim. Uzr so'rama, nimaga uzr so'raysan? Nimaga lampochka yo'q? U kelgan mehmonlar nima deydi? Nima deb ketadi bizni teatrni? Haqiqatdan ham to'g'ri donopa, uzr deb tursam, og'dan Sardorbek zamdirektorimiz kelib qoldi. Assalomu alaykum donopa, nima gap? Salom berma. Nima lampochka yo'q? Bu haqiqatdan ham bu narsa donopamni jonkuyarligidan, teatrimizga jon kuydirish qayg'urganligidan deb bildim. Men xafa ham bo'lmadim. Haqiqatdan maladest dedim shunday insonlar borligiga. Lekin darro lampochka qo'ymadinglar, bilasiz. Yo'q, qo'ydik-kin. Rahmat. Men bu yigit gapidan bir nima esimga tushib ketdi. Kim bilandir ko'rdik, bir yosh yigit bir chol bilan gaplashyapti-da. Qanday bo'ldi? Bitsa, "Ha, bordik, bunday qildik, bunday maladets." deb. Chol keyin bunday bo'ldi, qo'yladi, bu yoqqa o'tsa, "Maladets, maladets." deb. Kichkina bola cholga maladets deyapti-da. O'sha ismingiz chiqib qoldi hozir. Rahmat. Munojat Teshaboyeva. Haqiqatda samimiy teatr desa ko'zim oldiga mana shu birinchi teatr ochilganda mana Dono opam, Madina opam, Aziz opam, Muhabbat opam shular yalt etib keladi. Haqiqiy fidokor, haqiqiy mehnat qilgan ustozlarimiz. Ko'p anaqa Lariz gapirishdi, men bitta nimasini 4 yil, 5 yil oldin g'alati bo'lib keldi. Munosh dedi Hasan. UIC'ni o'qib, UIC'ga kasal bo'pti, qoyil qoldim. Endi to'g'risi o'rischa o'qigan-ku, donopam o'rischa nima fikrlaydi ko'p. UIC'ni ashularni aytganmisan she'rni? Voy, birinchi kursda yo'q aytganman donopam dedim. Shularni o'rganib tur, UIC'ni qo'yaylik, olim akaga aytib dedingiz, hali bu repertuarga aralash masalalari. Ha, reportajga aralashmasdilar. O'zbekistonda g'azal o'qiydigan zo'rlardan bittasi Donoxon Boboxonov bo'ladi. O'libdi bu bo'lsin. Yo, o'rganganman-da. Samimiy, haqiqatda jon kuyar aytganingizdek, hozir remont bilan shug'ullanyaptilar, ajabmas. Shu bahona bo'lib ketsa ajabmas, xudo xolasa. Oldin remont, keyin o'baysi. Jahonda majnun ila farhod
jahonda majnun ila farhod Haciringe kaçan bulsa giriftar Şk içre balakeş Derdiğe anişen Lebi kıldı mudava İkamet şemşat Çarğam haciringe kaçan bulsa giriftar Şk içre balakeş Derdiğe anişen Lebi kıldı mudava İkamet şemşat Avvalan bor katta rahmat kelganingiz uchun. O'zimdan o'zim to'g'rimizda o'zimni to'g'rimda shunaqa gaplar eshitishdan xursand bo'ldim. Albatta shu gaplarga loyiq bo'lishga harakat qilaman. Ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Lekin birinchi o'rinda yana bir bor bizni teatr uchun nima uchun aytaman. Mana bizani teatr uzr albatta. Raqiblik bo'lyapti. Men o'ylaymanki, meni teatrimdan boshqa teatr shu darajada, shu hozir yana Xudoga shukr shunday rejissyorimiz, mana Ergash Masafayev bo'ldi, Bahodir Yo'ldoshev bo'ldi, Sayfiddin Miliyev bo'ldi. Mana hozir Baxtiyor Ixtiyorov otasini qizini qo'yib ketdilar, 40 yil o'ynadik mana. Mana hozir Olimjon Salimov, Xudoga shukr qattiq qo'lda demoqchiman. Bize ballarımız arkamızdan ketse bo'ldi bu yog'i. Quloq solinglar bizga. Çünkü biz ko'rdik, ulug' san'atkorlarni ko'rdik. Endi o'ylaymanki, albatta hamma men unaqa ulug' shaxs emasman, tan olaman buni. Lekin bizning yelkamizda hozir juda katta narsa yotibdi. San'at biz ushashimiz kerak. Usha nima deydi? Shu darajaga shu abror ekanlarni shukr ekanlarni darajasiga yetib borishimiz kerak. Nima deyman, hayot go'zal, ilohim hammanglar sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. O'zbekistondagi eng zo'r teatr qaysi? Bizning teatr. To'ppa to'g'ri. Hamma o'zi shunaqa fikrda bo'lishi kerak. Bu ochiq aytish kerak bu narsani. Aytaman-ku, yurtimizda dilbar insonlar juda bisyor. Faqat ularni vaqtiga qarab chaqirib mehmon qilsak bo'ldi. Mana bugun birga o'zim esladim, opam bilan birga o'zimni teatrimni esladim, o'sha paytlarni esladim. Sizdan ko'ra o'zim ko'proq mazza qildim. Yana ko'rishguncha xayr, sevimlida qoling. Sizlarga ham rahmat, sog' bo'linglar. Thank you.